Qashqadaryo viloyati perinatal markazida 26 yoshli kelinchak reanimatsiya bo'limida 3 oydan beri koma holatida yotibdi. Bemorning yaqinlari so'zlariga ko'ra, bemorning tug'ruq jarayonida operatsiyadan so'ng ahvoli og'irlashgan. Qamashi tumaniga turmushga chiqqan ayol birinchi farzandini jarrohlik amaliyoti orqali dunyoga keltirdi. Ammo uyiga javob berilgandan keyin ahvoli og'irlashib, yana shifoxonaga qaytib keldi. 15 sentyabrda singlimdek operatsiya qilib bachasini oldi. Bachasi yaxshi, sog'lom. 4 sutka yotdi berdi. Keyin uyga javob berishdi. 3 kundan keyin singlim dishiqqa dotlay urgandan keyin ichim og'ridi deb olib keldik singlim dishiqqa. Bir kecha tinchlantiradigan kolpkollar berdi. Keyin bu kunigami operatsiya qildi singlimda. Operatsiya qildi. 6 soatmi, 7 soatda operatsiyadan chiqdi singlim. Operatsiyadan chiqdi. Chiqqandan keyin ha 3 kunda o'ziga keladi, 2 kunda o'ziga keladi dedi. Hech o'ziga kelmadi. Yana qaytayotdan bizlardan so'ramay, yana qaytayotdan operatsiya qilishdi singlimda. Operatsiya qildi. Endi ha qachon o'ziga keladi desam, haftada o'ziga keladi, 10 kunda keladi deb. Mana 3 oy o'tdi hozir. Nimalar ichaklarini yonboshdan chiqarib qo'yibdi. Mana nimalar apparatlar bilan nafas olib, kislorodlar berib, mana buyrlarini teshib. Haqiqat bormi? Kim bizlarga yordam beradi? Kim? Ayolning turmush o'rtog'i so'zlariga ko'ra, shifokorlar tomonidan jarrohlik amaliyotlari o'tkazilgandan keyin ayol koma holatiga tushgan. Farzandi uyiga o'zimiz qarayamiz, biz qo'rqayamiz buni. Nimaga bu holga o'ziga kelmayapti? Xudoga shukr, sog'lom farzand tug'ib berdi. Sog'lom oyog'i bilan yurib kelgan odamni bizlarga o'layotgan holga olib keladi. Ubaydillay va Gulchehra operatsiya qilgan. Biz mazkur masala yuzasidan 3 oydan buyon koma holatida yotgan ayolda operatsiya o'tkazgan tibbiyot xodimlaridan biridan izoh oldik. Xodimning so'zlariga ko'ra, bemorda boshqa kasallik alomatlari ham bor. 2 oktyabr kuni qaytib kelgan bemorda, demak, ichaklar aro abstesi, kesar kesishdan keyingi holat bo'lganligi sababli jarrohlik o'tkazilgan, qayta relaparotomiya deymiz. Qayta jarrohlik amaliyoti abdominal xirurglar tomonidan o'tkazilgan va ichaklar aro abstes ochilib, qorin sanatsiyasi o'tkazilib, ayol reanimatsiya bo'limiga o'tkazilgan. Qayta 7 oktyabrda qayta laparotomiya jarrohlik amaliyoti o'tkazilyapti. Sababi yana o'sha ichaklarda zastoy, ichaklarda parez kuzatilganligi sababli yana qayta jarrohlik amaliyotiga olib, qorin bo'shlig'i sanatsiya qilib va qorin bo'shlig'idagi ichak ingichka ichak elastomasi qo'yilib, bu jarrohlik amaliyoti yakunlanyapti. Narkoz berilgan paytida bu kasalda respublikadan va viloyatdan chaqirtirilgan nevropatolog tor mutaxassisimiz tomonidan apalik sindromi qo'yilgan. 26 yoshli ayolning yaqinlari 3 oy davomida Qashqadaryo viloyati perinatal markazida uning komadan o'ziga kelishini kutmoqda. Shifokorlar esa bemorning ahvoli kundan kunga og'irlashib borayotganini ma'lum qilmoqda. Millar bu voqea jarayonlarini ham kuzatib boradi va biz mavzuga yana qaytamiz. Dilshod Nabiyev, Farruh Fayziyev Qashqadaryodan tayyorlandi.